Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh. Osha bugungi videomda sotiladigan 4 ta xunajinimiz, mesni xunajin, bunaqa ko'chatlaridan ham bor. Ularning narxini aytib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podpisa qilishlaringizni so'raymiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 26-may. 2022 yil manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Shahrixon mahallasi. Uzoq yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomerlarni oxirida zakat o'tiladi. Bedarlar kassasini ham tashlab qo'yamiz chorvonahlarga. Osonroq topib kelasizlar. Telegramdan topasizlar, chorvonahlar deb yozsanglar yoki apsidan topasizlar. Hozir bu yerda 3 ta deyarli bir xil, bo'ylari taxminan bir xil. To'ralasa emasmi aka o'zi? Mesni xonasizlar. Ha, mashinada. Mesni o'zimiz xonasizlar. Birinchi o'sha chiroqdan boshladik. Janavar mesni, lekin sifati ham yaxshi shu hozir ichida. Bo'yi ham, sifati ham eng zo'ri shu ekan. Do'stlarim bilmaysizlar. Bir yosh bo'lmagan-a bu? Yo'q, bir yosh bo'lmagan. 7 oylik, 8 oylik atrofida xunajilar, shunaqa. 7 oylik ash mashinasi, 7 oylik 8 oylik atrofida. Endi bo'yini taxmin qilib qo'yaveraymiz mashina. Oyanini nima qilamiz? Bo'yi 1.15 yoki oshiroq chiqib qoladi ash atrofida. Sifati lekin e'tiborchi baland ekan janavar. Hali yosh ekan ham ko'rinishidan janavar. Nuqson yo'q-a molda? Hech qanaqa nuqson yo'q. Yeb ichida sog'lomligida ayb yo'q. Dog'lasa. Yeb ichsa sog'lomligida dog'lasa ayb yo'q, nuqsoni yo'q. Sigirga ham zo'r variantidan, so'qimga ham zo'r variantidan. Ikkalasiga ham tushiradi bu janavar. Sifati zo'r ekan ko'rsangiz. Mashina o'zini alohida so'rasa ekan, naglarni boshqatdan so'raymiz. Mayli, ko'rsataveramizmi? Hozir ham yurishini ko'rib beringlar. Chiroqliq, sigir qilaman deganlarga yosh, men yoshligimda baqib sigir qilaman degan yaxshi variantlar, lekin e'tiborchini ko'rib tursa orqalari keng. Mana yurishini ham ko'rib tursa, dog'lasa yurishi ham 90 metrga yo'q, dog'lasa 90 metrga yo'q, 90 metrchi. Ha, dadil. Yuzlashini ko'rib turibsizlar. Sifati ham chiroqliq, hamma joyida. Endi hozirmas telefonda sizlarga ko'zlaringiz yo katta yo kichkina ko'rinadi. Telefonlashib, aniqlashtiraverasizlar yani. Mana. Buni endi necha pul deyapsiz? Yopishtirib aytaverasiz shuni o'zini. 53. Kam bor? Kam bor, hozir. 5.300.000 so'm kam bor. Dastavkasi bormi? Dastavkasini kelishamiz. Kelishinglar, kelishinglar oldi. Lekin boringlar hoja. Tanish bilishlar bordi. Tanish bilishlar bor, agar mavoda sizlarda yo'q bo'lsa, tanish bilish dastavka kelishilgan holda bo'ladi. 5.300.000 so'm kam bor. Aloqaga chiqib olasizlar mana. Endi odamni hozirgi bo'yiga ushladinglar mana. Sifati ham zo'r mana. Sifati ham bor. Mana odamni mana qarasalaring mana shu odamni 1.80lik odam bo'yiga moslab olaverasizlar. Mana shunda sizlarga aniqroq bo'ladi. Metrda ham ozgina odamlar adashmoqchilik bo'lyapti. Bularni endi alohida-alohida aytib qo'yamiz, bitta tamiz hammasini. Ana ichi bitta mo bo'ladi. Mo alohida. Bu ham mesni, orqasi keng, narigidan ko'ra ozgina ozroq. Shvetga o'xshab ketgan, salpa tortgan ekan janob. Orqasi keng ekan lekin janob, buni. E'tiborchini yurishini ko'rib turibsizlar. Bo'yi joni hozirgidan ko'ra kichkina lekin bu, yoshi ham kichkina. Joyi to'g'ri. Ha, joyi ozgina. Lekin yurishi mana ko'rinayapti, xolasa. Ayb yo'q. Bu endi buniki 1.10 da to'g'ri chiqib qolsa kerak. Buni ham nuqson yo'q, ha? Yo'q. Hozir ichkasi ichlar chiqasini ayb yo'q. Yo'q. Bitta so'rab ko'ray, hammasi sog'lomligi yeb ichildi. Issiqlashishiga qarshi emlash ukullari ham bo'lgan. Bu xolasa chiqasining nuqsoni yo'q. So'ramay ko'ramiz, bitta so'rab ko'raylik. Orqasi keng, buni ham bo'ladigan ekan chana. Bu ham endi shu taxminan 6 oylik atrofida bo'lsa kerak. Shunaqa 7 oylik, shunaqa to'g'ri. 5-6 oylik. Tumshug'i oq ekan buni ham. Ayoq qo'lini mana ko'rib olsalaring. Bunisini pulini shuni yaxshi deb aytasizmi? 44 kam bor, ha? Kam bor. 4.400.000 so'm ozgina kam bor. Aloqaga chiqib olasizlar. Kelishtirib beriladi. Hozir rivojdan ko'z to'rilik, keyin oxiri yana bir batafsil so'raladi. Aloqaga chiqib olasizlar. 4.400.000 so'm kam bor. Endi navbatdagisi ikkalasi bitta aytiladi bu xolsa. Bir xil. Menimcha ko'rinishi ham, yoshi ham, bo'ylari ham bir xil. Mesni bular ham tushuq mana shuni ko'k narigisi. Jamun chalimas. Bo'ylari hozirgidan ko'ra ozgina kichinroq. Bularda ham nuqsoni yo'q deyildi. Yaxshilab ko'zatib qo'ysam, keyin bularni so'raymiz. Bo'yini taxminan ularga shu birdan oshiroq. Birong chiqib qolar, balki birongga yaqinroq. Mana bir xil ekan deyadi. Bunisini orqa ozgina o'tib balandroq, narigidagi pastroq. Shaqi ham yo'q, hali shaqi chiqishga ulgurmadi ham hali. Narigidagi bor ekan. Yosh ekan bular ham, hali. Bular shu taxminan shu 5-6 oylik. Bularda ham nuqson yo'q. Endi jupaytiladi bu xolsa bularda. Necha pul ikkalasi? 72. 7.200.000 so'm jupiga baholandi. Donasiga 36 dan bo'ladi-da. Donaga ham sotiladi. Ha, donaga ham sotiladi.
Kelishilib qolsa don. Jupiga yaxshi, lekin donaga ham sotiladi. 36 dan donaga, jupiga 72. Agarda hammasini olganingizcha kelishtirib beraman. Ha, hammasini olaman. Bitta joyga. Qurib qolsa yurib sushmaydi? Yo'q, yo'q, sushmaydi. Bemalol yurib yuradi. Ha. O'zimcha cho'p bitta yurgan. Agarda shu to'rlasini olsalaring, yana ham arzonroq qilishlar mumkin, nimagaki bitta qutiladi bu bolalarim. Yurish joyda? Joyda bo'lsa. Ha, mayli bittasini talab ko'raylik. Endi to'g'ri, ular ayb yo'q, ular yosh. Yurishtirishida. Menimcha naqa bo'lmaydi, gumon bo'lmaydi, mana ko'rib ko'raylik. Mana yurishtirishni ko'rolasizlar. Ayoq qo'li uzun, shu ham katta mol bo'lar ekan. O'ziga qolgan ayoq qo'li uzun ekan. Mana ko'rib oldinglar, xudolasa, yurishtirishida, yebishida aytildi, sog'lomligida hamma yo'q joyda, xudolas. Mana lekin boshqacha ekan, janoblar. 7200 000 so'm jupiga. Endi donaga olinganiga baho aytildi, lekin 2ta yoki 3ta olinganiga to'g'risi u narx ichida ozgina ko'proq qo'yib beriladi. Yo'lida bor. Shunisini e'tiborga olib olasizlar mana. To'rlasini olgan mana u ko'chat ekan janob. Istaymiz. 5300 000 so'm, 4 million aytildi, 200 narxlar aytildi. Qiziqqanlaringni o'ratib qo'ying. 93'li 255 17-67 telegram bor. Telegram bor, o'zi yaqinda yozasizlar. Mana shunga o'xshagan videolarimizga hisobini olib qo'yinglar. Sizlarga birinchilardan bo'lib videolarimiz bo'lib turadi. Shunga o'xshagan mana qilib chiroqliq arzonlar uchrab qolsa, ulgurib olasizlar birinchilardan bo'lib ko'rib olishga. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan mana shularga tomoshabinlarga rahmat deb qo'yamiz. Sog' bo'linglar.